Malika, bilasizmi? Bir paytlar tadbirkorlar faoliyatida kunda bo'lmasa-da kun ora tekshiruvlar, asossiz ularning faoliyatiga to'sqinlik, ya'ni yopib qo'yish holatlari ham kuzatilar edi. Albatta, tan olishimiz kerak, aynan bu soha egalari hozirgi kunda ancha erkinlar va dadil qadam tashlashmoqda. Shu boisdan bugun O'zbekiston bozorida, O'zbekiston brendi ostida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar nafaqat yurtimizda, balki jahon bozorlarini ham egallab boryapti. 10-15 million dollarlik eksport quvvatiga ega biznes kishilari ham ko'pchilikni tashkil etmoqda. Bugun studiyamizga sohaga aloqador mas'ullar va ana shunday tadbirkorlardan ayrimlarini taklif etganmiz. Ularni qiynagan va qiynayotgan muammolar va ularning muvaffaqiyatlari haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mavzuga doir savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, RTV minbari bot manziliga yuborishingiz mumkin. Dastavval e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Marhamat. Amalga oshirilgan ishlar eksportga qanday ta'sir etyapti? Iqtisodiyotni liberallashtirish borasida amalga oshirilgan keng ko'lamli ishlar o'z samarasini bera boshladi. 2017-2022 yillarda respublikaning jami eksporti 95 milliard dollardan ortiqni tashkil etdi. Shundan 2022 yilda 19 milliard dollardan ortiq mahsulot eksport qilindi. Bu 2016 yilga nisbatan 60% ko'pdir. Made in Uzbekistan brendi ostidagi mahsulotlar jahon bozorida tobora keng tarqalmoqda. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi dunyoning 204 ta mamlakati bilan savdo aloqalarini olib bormoqda. Tashqi savdo aylanmasining eng katta hajmi Rossiya Federatsiyasi, Xitoy, Qozog'iston, Turkiya, Koreya Respublikasi, Qirg'iziston va Germaniya bilan qayd etilgan. Yurtimiz o'rtasida va davlat idoralarida tadbirkorlarga nisbatan munosabat o'zgardi. Jamiyatda ularning obro'si va mavqei kun sayin tobora ortib bormoqda. Natijada ichki va tashqi bozorda o'z mustahkam o'rniga, nufuzi va brendiga ega bo'lgan haqiqiy tadbirkorlarimiz sinfi shakllana boshladi. Demak, tadbirkorlarga imkoniyatlar kundan kunga ortib bormoqda. Bizning studiyamizda esa ana shunday tadbirkorlardan biri Sherzod aka borlar. Assalomu alaykum. Sherzod aka, bilamiz, bugun siz O'zbekistonda tekstil sohasida nomdor tadbirkorlardan birisiz. Qolaversa, bugun sohangizda tub burilish yasab, quyosh panellari ishlab chiqarishga ham asos solgansiz. Aslida esa biz so'rab bildik, yo'nalishingiz huquqshunoslik bo'yicha ekan. Nimaga aynan tadbirkorlik yo'nalishini tanladingiz, huquqshunoslik emas, va sohangizdagi o'zgarishga nima sabab bo'ldi? Aynan quyosh panellari ishlab chiqarishga. Endi tadbirkor shunaqangi insonki, u boshqalar ko'rmayotgan imkoniyatlarni oldindan ko'rib, jamiyatdagi nimadir bir og'riqli muammoni hal qila oladigan odam. Endi hamma ham tadbirkor bo'lmaydi, sababi buni o'ziga yarasha mashaqqati bor. Yaxshi tadbirkor men o'zimni a'lo tadbirkor deya olmayman, lekin orzu qilaman shu ilmini olsam to'laligicha, keyin shu ilm bilan xulqlansam, buni odobini olsam va shu ilmdan kelib chiqib, keyin biznesni strategiyasini, taktikasini tuzsam, xatolar qilmasam, bo'sh joyga pullarni yo'qotmasam deb umid qilaman, shu yo'lda harakat qilaman. Endi tekstil shunaqangi sohaki, uni yengil sanoat deyishadi, lekin aslida u og'ir sanoatda juda ham. Haqiqatan ham. Chunki bir paxtadan to'g'ri mato chiqarib, uni to'g'ri rangga bo'yab, uni to'g'ri trendda kesimini qilib, uni bir mahsulot qilib kimgadir yoqtirib sota bilish og'ir mashaqqat. Hammani ham qo'ldan kelmaydi. Ayniqsa hozirgi defitsit paytida, hozir mahsulot shunchalikka ko'pki, ularni ichidan ajralib chiqish amri mahol. Ko'p mashaqqat, mehnat, ilm talab qiladi. Endi quyosh panellari, quyosh stansiyalari masalasiga keladigan bo'lsak, dunyo tajribasi ko'rsatib turibdiki, kelajak shuni orqasida, har bir talab borgan sari ortib bormoqda. Chunki tadbirkorlar soni ko'paymoqda, ishlab chiqarish ko'paymoqda, ofislar ko'paymoqda, xonadonlardagi turli xil uy jihozlari, elektr jihozlari ko'paymoqda. Bularni hammasi o'ziga yarasha bir elektr manbayini talab qiladi va buni qaysi yo'l bilan nima qilib bo'lsa ham arzonroqqa, ko'proqqa va qulayroq qilib berish iloji bor ekan deb o'ylab, bir yilcha oldin shu sohaga kirdik.
Umuman olganda o'sha tadbirkorlikni har ikkisi ham qiyinda. Nimaga aynan huquqshunoslikdan tadbirkorlikka o'tdingiz? Xo'shnasiz. Endi biz orzu qilamiz bir narsani, harakat qilamiz boshqa narsaga, lekin taqdir shamoli bizni uchirib boradi boshqa joyga. O'sha paytda eski paytda prokuraturada ko'rdik, boshqa joylarda tajriba orttirib ko'rdikki, xulosa qildikki, qattiqqo'l bo'lish menga emas ekan. Ha, tushunarli. Fitratan yumshoq odamman, shuning uchun kimdir ko'nglini ranjitish biroz qiyin menga. Shuning uchun u sohadan ketmadim, tadbirkorlik yo'lidan ketdim. Demak, bugun sohangizni topa oldingiz. Sherzod aka, o'zingizdan kichkina yosh tadbirkorlarni ham kuzatib borasizmi? Albatta kuzatamiz. Nima uchun sizga aynan bu savolni berdim? Chunki bugun studiyamizda yosh bo'lishiga qaramay, qo'rqmasdan tadbirkorlik sohasiga martlarcha kirib kelgan Mardonbek Rustamov ham tashrif buyurganlar. Assalomu alaykum Mardonbek. Juda yoshsiz, lekin aynan mana shu sohada katta yutuqlarga erishgansiz. O'zingizni tanishtirsangiz va tadbirkorlikning qaysi sohasida hozirgi kunda faoliyat yurityapsiz? E'tirof etish kerak, noodatiy yo'nalishlardan biri. Ko'p tadbirkorlar shug'ullanmaydi. Men endi o'zimni asosiy soham savdo sotiq bo'yicha men mutaxassis hisoblanaman. Endi savdo sotiqni yaxshi tushunganligim uchun hozirgi paytdagi trend, hozirgi paytda nima qilsa o'sha odamlarning hayotini o'zgartirish mumkin, nima qilsa yosh tadbirkorlar o'zini ishini, o'zini doimiy topadigan pulini topish mumkin deb turib, men o'zimni akademiyamni ochganman. Ya'ni men o'quv markazi ochganman. Zamonaviy IT-chiklar, zamonaviy sohalar, marketing, SMM, prodyuserlik, o'shani ochganman. Hozirgi paytda biron bir biznes qilaman desanglar, mana biron bir mahsulotni olib sotaman desanglar, konkurentsiya ko'pligi uchun, raqobatdoshlar, raqobatchilar ko'pligi uchun odamlar hozir savdosi tushib ketgan, nima qilishni bilmayapti. Aynan shuning uchun hozirgi tadbirkorlar trendni kuzatsa, ijtimoiy tarmoq bizaga juda ham katta bozor shaklini beryapti. Mana masalan, oddiy qisqacha qilib aytaman, biron bir do'kon ochsanglar, u yoqqa 100 ta, 200 ta, 1000 ta inson kirib o'tishi mumkin. Agar ijtimoiy tarmoq orqali o'zingizlarni, biznesingizni ko'rsatib, gapirib chiqib, mana menda mana bunaqa mahsulotlarim bor deb ko'rsatib chiqsanglar, butun kerak bo'lsa Toshkent shahri, O'zbekiston va butun dunyoni qamrab olsa bo'ladi. Hozirgi paytda ijtimoiy tarmoq shunaqa imkoniyatlarini bergani uchun men o'zim shu sohani tanlaganman. Ya'ni onlayn ijtimoiy tarmoqlarga qo'shilgan holda o'sha IT sohasiga kirganman. Nima deb o'ylaysiz, balki hozirgi kunda tadbirkorlarga kreativlik yetishmayotgandir? Aynan sizni sohangiz orqali ular yangi g'oyalarni o'ylab topishlari va o'z sohalariga kreativ yondashishlari mumkin. Mana men sizga shu narsani zo'r savol berdingiz, tushuntirib beraman. Qarang, oddiy bir zubnoy stomatolog, ya'ni zubnoy stomatologni bir olsak, ko'pchilik mana o'zini reklamasida o'zi ko'rsatayotgan joyda tishi tozalashi, tishi nima desam ekan, tuzatishi, davolashi ko'rsatadi. Aslida esa ular bilishmaydiki, ular nima sotadi. Aslida ular kulgu sotish kerak. Tabassum sotish kerak. Yaxshi ovqat yeyish sotish kerak. Agar ijtimoiy tarmoqda, o'zini biznesida, reklamalarda xuddi shu narsani ko'rsatsa, namoyon etsa, odamlar o'sha yerga keladi. Nimaga? Chunki odam zubni vrachga borib turib tishini davolash uchun bormaydi-yu, to'g'rimi? Yaxshi ovqat yeyish uchun, chiroyli tabassum qilish uchun boradi, to'g'rimi? Mana mana shu narsani agar ko'pchilik tadbirkorlar tushunib yetsa, aslida ular nima sotayotganini bilsa, ana o'shanda muvaffaqiyatga erishadi deb o'ylayman. Bu fikrlarga munosabatingiz qanday? Qanchalik to'g'ri? Mana shunday noodatiy reklama usullaridan foydalanish. Yo'q, albatta. O'zi tadbirkorlikda 20-25 plusdan keyin ahamiyati yo'q. Qo'lidan ish kelgan hamma aka bo'ladi. Bitta sen yoshing kichkina, ukasan, aytganimni qilishing kerak degan narsa yo'q. Bitta hamma o'zini qobiliyati, iqtidoriga qarab turib toifalanaveradi. Yoshlar albatta qo'lidan ish kelgan, kasbini ustasi bo'lgan odamlar har doim hurmatda, izzatda. Bu fikrlarga qo'shilaman. Albatta, nimanidir reklama qilayotgan paytda uni yakuniy natijasini oldin nima edi-ku, bu xizmatdan foydalangandan keyin nima bo'ladi deb ikkalasini taqqoslab ko'rsatib berish muhim. Ya'ni inson nima oladi oqibatda degan joyi muhim. Juda to'g'ri fikr bildiryaptilar.
bunga amal qilish kerak. Rahmat sizga. Shahzod aka, studiyamizda xush ko'rdik sizni. Bugun qurilish sohasida eng kerak bo'ladigan o'sha gazobloklarni ishlab chiqarish bilan shug'ullanasiz. Har bir tadbirkor, umuman tadbirkor bo'lishdan qat'iy nazar, har bir yo'nalishda muammolar bo'ladi-da, malika. Siz ham mana shunday muammolarga, to'siqlarga duch kelganmisiz faoliyatingizni ilk davrlarida? Albatta, ilk davrlarda bizda juda qiyin bo'ldi, chunki bu soha O'zbekistonda yangi soha hisoblanadi. Raqobatchilar bilan raqobat bardosh mahsulot chiqarish juda ham qiyin bo'ldi. Biz hamkorlikda Germaniya bilan birgalikda ishladik, Turkiya bilan ishladik va hozirgi kunga erishgungacha bizda ancha mashaqqatlardan o'tdik, qancha sinovlardan o'tdik, og'ir vaziyatlar bo'ldi, chunki ko'pchilik aytadi, gazoblok bu oddiy quyilma, penoblokka o'xshagan oddiy soha deyishadi. Lekin o'tda bitta narsani ta'kidlab o'taman, gazoblokda har bir millimetrli o'lcham bu aniqlik birinchi o'rinda turadi. Va biz o'shani ustida ishlab olib borib, qancha to'sqinliklarga uchradik, qancha mashaqqatlar chekdik, qancha azoblar chekdik. O'zbekiston bozoriga o'zimizni brend bilan kirib kelish oson bo'lmadi va biz hozirgi kunda o'sha mashaqqatlarni, hosilini, mevasini ko'rib bormoqdamiz. Tushunarli. Va hozirgi kunda ishchilaringiz qancha? Hozirgi kunda bizani ishlab chiqarish korxonamizda 178 nafar ishchi xodimlar ish faoliyatini olib borishadi. Sir bo'lmasa, ularning oylik maoshlarini ayta olasizmi? O'rtacha qilib aytishim mumkin. O'rtacha 5 million oylik olishadi. Juda ham yaxshi. Va ehtiyoj bormi hozirgi kunda ishchilarga? Aynan ish qidirib yurgan va aynan sizni sohangizga qiziqadigan insonlar hozir bizni kuzatib turgan bo'lishlari mumkin. Sizga murojaat qilib, albatta biz ta'minlab bera olasizmi ularni? Albatta, chunki bizda bo'sh vakantlarimiz bor. O'sha vakant yo'nalishlari bo'yicha HR bo'limimiz shug'ullanadi. O'sha HR bo'limiga kelib o'zlarini rezyumelarini qoldirsa, o'sha rezyumelari bo'yicha ko'rib chiqib, ularni suhbatga chaqirib, suhbatdan o'ta olsa, albatta o'z korxonamizni, bo'sh ish o'rnimizni ularga egallashiga ruxsat beramiz. Rahmat. Bugun tadbirkorlarga har tomonlama imkoniyatlar yaratilyapti. Qaysidir ma'noda bir vaqtlar muammolar ham bor edi. Soliq qo'mitasidan bizda mutaxassislari bor. Xo'sh, bugun tadbirkorlarga qanchalik imkoniyatlar yaratilyapti degan savoldan oldin ulardan bugun qanday to'siqlar olib tashlandi degan savolni qo'ymoqchimizda. Oldin qanaqa edi, hozir qanaqa? Mana tadbirkorlar studiyamizda. Assalomu alaykum. Rahmat, to'g'ri savol bo'ldi. Ko'rsatuvingiz boshlanishida ham avvallari tekshiruvlar ko'p edi deb boshladingiz. Shunda o'zimga rejani hozir mana birinchi tadbirkorimiz gapirganda har bir narsani o'zini rejasi bo'ladi. Oldin rejamni tuzib olaman, keyin davom etaman. Shunda men natijaga erishaman dedilar. Xuddi shunaqa rejamni tuzib oldim. Demak, hozir sizga savolingizga javob beradigan bo'lsam, avval qanaqa edi tekshiruvlar bo'yicha, hozir qanaqa? Avvallari soliq organlari faqat tekshiruvchi organlar ko'p, bilamiz. Lekin aynan soliq organi o'sha bitta reja asosida u korxona soliq majburiyatlarini to'g'ri bajarayaptimi yoki bajarmayaptimi, bundan qat'iy nazar har 3 yilda yoki har 5 yilda rejali tekshiruvga tushardi. Yoki xavfni tahlil qilish tizimi yo'q edi soliq organlarida va soliq organlari qaysi tadbirkorlik subyektiga misol uchun tekshirish lozim deb topsa, shu yerga buyruq chiqarib, o'zida buyruq chiqarib, ya'ni soliq inspeksiyasining buyrug'ini chiqarib, bemalol tadbirkorlik subyektiga tekshirish uchun borishi mumkin edi. Hozir soliq organlarida tekshiruvga buyruq chiqarish xavfni tahlil qilish tizimi orqali shakllanadi. Bu nima tizim? Bu agar soliq to'lovchi soliq hisobotlarini o'z vaqtida topshirib, soliqlarini o'z vaqtida to'lab, hech qanday tafovutlarni amalga oshirmayotgan bo'lsa, demak, unda hech qanday xavf tug'ilmayotgan bo'lsa, tashqi manba ma'lumotlari asosida uni faoliyatida tekshiruv o'tkazilmaydi. U 3 yil bo'ladimi, 5 yil bo'ladimi, 10 yilmi, uni farqi yo'q, belgilanmagan. Agar qandaydir uni faoliyatida, soliq to'lovchini faoliyatida tafovutlar aniqlansa, birinchi boradigan unga xabarnoma bu avtokameral bo'ladi, ya'ni unga javob berib qo'ysa bo'ldi, soliq tekshiruvi o'tkazilmaydi va
jarima bo'lmaydi. Demak, sohani raqamlashtirish qaysidir ma'noda katta imkoniyatlar eshigini ochdi deyishimiz mumkin. To'g'ri, raqamlashtirish yana bitta narsasi shuki, bu degani korrupsiyani oldini oladi yoki tadbirkorlar faoliyatiga ortiqcha aralashuvlarni oldini oladi. Tadbirkorlar o'zini biznesini rejalashtirib, o'zini biznesini yuritish kerak bo'ladi. Shunga ko'proq vaqt ketkazadi desak ham bo'ladi. Rahmat. Rahmat Dildor opa, fikringizni birozdan so'ng yana davom ettiramiz. Yana savollarimiz bor. Balki tadbirkorlarimizning ham savollari bordir. Endi esa yurtdoshlarimizdan kelgan audio savolni eshitamiz. Marhamat. Oramizda tadbirkorlarning sho'ri bo'lgan shoxobchalarda beriladigan oddiygina cheklar orqasidan pul topadigan qo'shtirnoq ichidagi biznesmenlar ko'payib bormoqda. Bu vaziyatda nima qilish kerak? Menimcha bu savol to'g'ridan-to'g'ri Dildor opa sizga, faqat mana shu savolga javob olishdan oldin qisqa tanaffus e'lon qilsak, bizda reklama. Davlat tomonidan tadbirkorlar uchun hali ham cheklovlar bormi? Tadbirkor mutaxassislik sohasini tark etib, biznesni yo'lga qo'yishiga nima sabab bo'lgan? Renessans minbari talk show'sining dastlabki daqiqalarida bu boradagi ma'lumotlar ochiqlanib, ekspertlarning fikrlari tinglandi. Bizda tadbirkorlarning ko'pchiligi shoxobchalarda beriladigan oddiy cheklar orasidan pul topadigan qo'shtirnoq ichidagi biznesmenlar ko'payib bormoqda. Bu vaziyatda nima qilish kerak? Renessans minbari talk show'sining navbatdagi soniyalarida ushbu muhokamali savollarga javob topamiz. Renessans minbarida muhokamalar davom etadi. Yuqorida fuqarolarimizdan Telegram manzilimizga kelgan savol bor edi. Dildor opa, sizga yuzlanmoqchimiz. Ya'ni o'sha qo'shtirnoq uchidagi biznesmenlar, ya'ni o'sha tadbirkorlar tomonidan do'konlarda berilayotgan cheklarni bermaslik yoki berish holatlari bilan dag'dag'da qilish yoki bo'lmasa soliqchilarga murojaat qilish holatlari, bunga munosabatingiz qanday? Har qanday jarimadan qutulib qolishni to'g'ridan-to'g'ri yo'li bu qonuniy faoliyat yuritish. Endi yuqorida aytilayotgan biznesmenlar, qo'shtirnoq ichidagi biznesmenlar bu iste'molchilar bo'lishi mumkin. Endi iste'molchilar, xaridorlar qandaydir mahsulot yoki tovarni xarid qilganda ularga xarid cheki, ya'ni soliq organlari bilan integratsiyalashgan fiskal belgili xarid cheki berilishi shart. U naqd pulda savdo qilinadimi yoki naqdsiz to'lov amalga oshiriladimi? Xarid cheki iste'molchiga berilishi kerak. Endi xarid cheki berilmagan deb soliq mobil ilovasi orqali, ya'ni soliq hamkor bo'limi orqali murojaat yo'llanilganda, buni tadbirkorlik subyektini avval soliq idoralari haqiqatda o'sha vaqtda chek berilgan yoki berilmaganligini avtomatik ravishda tekshirish o'tkazadi dasturda. Demak, bu qanday dastur? Hamma respublika bo'yicha qaysi tadbirkorlik subyekti qayerda joylashgan va unda qanday onlayn nazorat kassa mashinasi ishlatilayotganligi haqida ma'lumot bor. Bu internet orqali uzatib turiladigan ma'lumot. Demak, o'sha kassa apparat ishlayaptimi, yo'qmi? O'sha murojaatchi murojaat qilgan vaqtda haqiqatda ishlaganmi, yo'qmi jarayonlar tekshiriladi va tekshiruv uchun agar fakt tasdiqlansa, buyruq rasmiylashtiriladi. Endi tekshiruvga buyruq borgandan keyin siz tadbirkorlik subyektiga birinchi o'rinda guvohnoma ko'rsatiladi va buyruq nusxasi bilan tanishtiriladi. Ungacha tekshiruvga kirishga haqqi yo'q tekshiruvchini. Undan tashqari sizga 1-2 kun oldin yoki 1 hafta oldin chek bermaganligingiz uchun jarima qilishga keldik deyishga haqqi yo'q tekshiruvchini. Oldin nazorat xaridini o'tkazadi. Demak, o'sha kundagi holat yuzasidan jarima qilmaydi, holatni aniqlashtiradi va tekshiradi. Yana bir marta nazorat xaridini o'tkazadi. Agar o'sha nazorat xaridida narsa sotib olganda chek berilmagan holati tasdiqlanganda, shunda buyruq bilan hozir sizda shunaqa fakt tasdiqlandi, demak, sizga o'sha jarima qo'llaniladi. Bilamiz, nazorat kassa mashinasiga savdoni kirim qilinmaganida bu birinchi safar shunaqa holat aniqlanganda 5 milliongacha shtrafi bor. Agar bu yil davomida yana takrorlansa, bu shtraf 2 barobar oshadi. Endi kichik summalar emasda, meni qiziqtirgan narsa, bir xil vaqtda do'konga kirganimda men ham shoshib, mahsulotlarni shunchaki olib, pulini tashlab yugurib chiqib ketish holatlari bo'ladi-da. Endi bu yerda qo'shtirnoq uchidagi biznesmenlar haqida gap ketar ekan, oddiy fuqaro, soliqchilar aynan mana shu tadbirkorlardan nima deydi?
norozi kayfiyatda soliqchilarga qo'ng'iroq qilmaydi. Bu Qo'shtirnoqchidagi biznesmenlar haqida gap ketyapti, balki uyushtirgan bo'lishi mumkin. Qo'shilmayman. Ko'pchilik iste'molchilar o'zi talab qilib olishni hozir odatlangan. Chekni sababi bu chek birinchidan keshbek olishga qiziqishadi. Bu 1% deyishingiz mumkin. Ikkinchidan bu chek sizga nima mahsulotni yoki nima xizmatni qachon xarid qildingiz, agar u mahsulotingiz sifatsiz chiqsa yoki uni qaytarib bermoqchi bo'lsangiz, yana 5-6 xil holatlar bo'ladi. Shunaqa holatda bu sizga fakt. Shu mahsulotni endi faqat tadbirkorni emas, fuqaroni ham aybi bilan mana shunday holat bo'lishi mumkinmi? Endi agarda sizga chekni siz nazorat kassa mashinasiga kirim qildingiz, demak siz soliqdan qochmadingiz. Siz bazani yashirmadingiz va sizda shu holat bo'yicha nazorat kassada X-atchot, Z-atchot degan hisobotlar bor. Shu chiqarilganda faktini siz tadbirkor sifatida tasdiqlab bera olsangiz, siz bu summani kirim qilganingizni yoki chekni chiqarib qo'ydingiz-u, lekin o'sha xaridor qochib chiqib ketdi yoki xohlamadi uni olishni, lekin sizda soliqdan qochish yo'q. Siz qilishingiz kerak bo'lgan ishni qilgansiz bo'lgan bo'lsa, uni fakti bo'yicha sizga hech kim jarima qo'lla olmaydi. Rahmat sizga. Albatta fuqarolarimizni agar shunaqa jarima qo'llagan bo'lsa ham, siz o'sha soliq organining ustidan yuqori turuvchi soliq organiga, Soliq kodeksining 231-moddasiga asosan shikoyat yo'llashingiz mumkin. Demak, qarordan norozi ekanligingizni, agar soliq organi ham qaroringizni ko'rib chiqmasa, unda huquqni muhofaza qiluvchi, ya'ni sud organlariga murojaat qilishingiz mumkin. Bunaqa holatlarda ham agar siz faktini qilib bersangiz, hozir ko'p narsa, ko'p tadbirkorlik subyektlarida kamera bor, to'g'rimi? Demak, kameralar orqali bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Tasdiqlash mumkin va apparat orqali ham tasdiqlash mumkin. Fuqarolarimiz tomonidan o'sha soliq tomonidan berilayotgan imtiyozlardan foydalanayotganlar soni talaygina, ular bugun tadbirkorlarning faoliyatiga ham, ularning shaxsiga ham befarq emas. Va yurtdoshlarimiz bilan o'tkazilgan savol-javoblar ham bor. Endigi navbatni lavhaga beramiz. Marhamat. Bugungi kunga kelib, hayot tarzimizda tadbirkor, biznesmen kabi so'zlarni ko'p eshitamiz. Tadbirkorlik bu yaratuvchanlikdir. Uning asosiy belgisi esa talab yuqori bo'lgan mahsulotlarni yetkazib berishga qarab baholanadi. Xo'sh, yurtdoshlarimiz qaysi mashhur tadbirkorlarni taniydi? Jahongir Ortiqxo'jayev bor, Turkiyadan kelgan bir Elmar degan kishi bor. Murod Nazarov, Jahongir Polatov, Bekzod Jalilovdi. Alisher Usmonov taniyman. Mamlakatimizda tadbirkorlik rivojlanishi uchun imkoniyatlar yetarlimi? Bitta tadbirkor ikkita ish o'rnini ochsa ham unga demak sharoit bor davlat tomonidan. Lekin tadbirkorlarga hozirgi paytda juda katta imkoniyatlar berilgan. Yetarli deb o'ylayman. Tadbirkorlarga erkinlik berish kerak. Bo'ldi, boshqa betda qiladigan og'ir ish yo'q. Ish o'rnilarini ko'proq yaratib, oylikni ko'paytirsak, odamlarda pul ko'paysa, keyin tadbirkorlik qilish boshlaydi deb o'ylayman. Hamma soliqlar oshib ketgan, ish yurishmayapti tadbirkorlarni. Yurtimizda tadbirkorlikni rivojlantirish uchun yana nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? Ularni yo'lini to'sish kerak emas. Kichkina-kichkina korxonalarni ko'p ochish kerak. Tamojnida chiqayotgan yuklarimiz 2 sutkalab O'zbekistonda qolib ketyapti. O'shanga shartgina bir shart-sharoit yaratib bersa juda yaxshi bo'ladi. Ko'proq imtiyozlarni chiqarish kerak, yana ham naloqlarni yana ham kamaytirish kerak. Boshlang'ichda kredit olib, kreditni to'lab, ishini yo'lga qo'yish juda qiyin. Kreditni foizsiz qilib bersin. Demak, yurtdoshlarimizning fikrini tingladik. Sizning fikringiz qanday? Aynan mana shu lavha bo'yicha hozir bitta yurtdoshimiz javob berganlarida biroz tabassum qilib qo'ydingiz, sababini bilmoqchiman. Endi tadbirkorda har kun bir surpriz bor-da. Deylik, misol uchun oldin qanaqa edi, soliqdan tuman kelar edi, shahar kelar edi, respublikadan departament kelar edi, milliy xavfsizlik kelar edi tekshirgani, hattoki bo'lmasa nima, hamma hujjatlar joy-joy edi, qanaqa kelardi, pajarnik kelardi, yong'in xavfsizligi, mahalla ko'm ham kelar edi, sanitar militsiya ham kelardi, hamma kelardi. Endi tasavvur qiling, sizni bir 20-30 ta tochkangiz bor-da. Ularni hammasini yig'gan paytda har kuni kimdir kelardi-da. Hali sochlar oqarib, sahr bo'lib, asab joydan ketib qolar. Lekin xudoga shukr, haqiqatan ham shu 7-8 yil ichida ancha bu narsadan quloqimiz tinchidi. Tinchidi. Endi oldin tadbirkorlik qilish shunchalik qiyin, murakkab narsa ediki, har kim ham kiravermasdi va biroz qo'rquvli edi ham. Qo'rquvli to'ppa to'g'ri. Chunki agar hujjati yo'q mol do'koningizdan 10 minimal okladdan ko'p chiqadigan bo'lsa, bemalol jinoyat ishi ochar edi. Molingizni konfiskatsiya qilar edi va hokazo, muammolar juda ko'p edi. Lekin raqobat kamroq edi.
Ve hozir erkinlik bo'ldi, hamma qulayliklar yaratildi. Endi hamma tadbirkor bo'lib ketdi, hamma bir-biri bilan olishi bilan ovora. Endi boyagi chek misolida aytishim mumkin, mana bu holatlarni ham inobatga olib qo'yish kerak deb o'ylayman fikrimcha. Deylik, misol uchun chekni sotuvchi berish kerak, tayinlangan mehnat shartnomasiga kiritilgan funksional vazifalariga tilxatga imzo qo'yib bergan shu ishni qilaman debdi. Lekin sotuvchi chek urmasa ham direktor ham jazolashadi. Ikkala tomon ham rahbar ham xodim ham birdaniga jazolanadi-da. Va lekin kimdadir nechta filiali ko'proq bo'lsa agar va 2-3 ta joyda bir yil ichida davom sodir bo'lib qolsa bu holat korxona uchun katta minusga ta'sir qiladi. Bu narsa korxonani maydalab tashlashga, bo'lib tashlashga, ishlab turgan korxonalarni yatiti qilib parchalashga olib kelib qolishi mumkin-da. Vaholanki bizni rivojlantirishimiz kerak. Albatta. Bunga o'xshagan mayda to'siqlar teskari ta'sir qilishi mumkin. Hozir mana bu to'siq emas, kulgan joyim shundan ediki, tadbirkorlarning ishiga aralashish kerak emas, ularni tinch qo'yish kerak degani. Haqiqatan ham agar o'yin qoidalari hamma uchun bir xil bo'ladigan bo'lsa, kimgadir mumkin, kimgadir mumkin emas. Kimgadir soliq bor, kimgadir soliq yo'q. Kimgadir rastamoshka foizi boshqacha, kimgadir boshqacha va hokazo bo'ladigan bo'lsa, odam o'ynagisi kelmaydi bu o'yinni. Lekin o'yin qoidalari bir xil bo'lsa, siz aybni o'zingizdan qidirasiz-da. O'zim bilimsizlik qildim, o'zimni kuchim yetmadi deb aybni o'zingizdan qidirasiz ichingizdan. Lekin kimdir umuman qonunsiz ishlaydi, uni ishi besh bo'lib ketaveradi. Siz qonuniy ishlasangiz, zararda ishlaysiz. O'sha paytda bu o'yinni o'ynagisi kelmay qoladi. Qo'l yuvib qo'l qurgizib qo'yadi. Lekin xohlaymizmi yo'qmi tan olish kerak. Hozir tadbirkorlarga ancha erkinlik berilyapti va aynan har bir yo'nalishda, har bir sohada va aynan ta'lim sohasida ham hozir xususiy maktab, xususiy universitet ochayotgan tadbirkorlar ham bor. Uning narx-navolari yurtdoshlarimizning ko'pchilik qismini qoniqtirsa, ko'pchiligini qoniqtirmayapti va bugun studiyamizda bizning tadbirkorimiz Nilufar opa kelganlar. Assalomu alaykum. O'qituvchilarning boy bo'lishiga ishonish qiyin. Ba'zida. Lekin siz aynan mana shu kasb orqali business lady maqomiga erishdingiz va bosib o'tgan yo'llaringiz, qiyinchiliklaringiz haqida gapirib bersangiz. Avvalambor rahmat taklif qilganingizlar uchun. Savol ham juda ham chiroyli savol. Ya'ni oddiy ingliz tili o'qituvchisi avansdan oylikka, oylikdan avansga yashayotgan va har gal mana shu oxirgi 15 yil ichida o'qituvchilar dodvoy solib, oyligimiz kam yoki oxirgi 3-4 yillikda qachon 1000 dollar oylik bo'ladi, faqat kutib duo qilib o'tirgan o'qituvchilar guruhidan bo'lmaganman. Ana shu bizning davrimizda, ya'ni 2000-chi yillar desam ham bo'ladi, o'qituvchilar vaqt kelsa ipodromga borib narsa sotishib yoki bir sumkalarida u yoqdan bu yoqqa olib savdogarlik qilishganda yoki hatto piyoz sotgan ham ketganlar esimda-da yoz oylarda. Lekin men to'xtamasdan ustimda ishlab, pulimni yig'ib oylik kammi, demak kuchli repetitor bo'lishim kerak. Kuchli repetitormi? So'mda ishlayman, demak dollarda pul olishim kerak degan bir maqsadda juda ham ustimda qattiq ishlaganman. Buni ko'p intervyularda aytganman. Bir taksi haydovchisi menga so'zlari juda chiroyli bo'lgan, ya'ni hamma joyda marafonlarda ham Sherzod aka ko'p aytaman. Necha kimsan degan o'qituvchiman desam 40 yoshdan keyin qarib ketasan va o'qituvchi xalqi qambog'ol bo'ladi degan. Men jahlim chiqqan nima uchun o'qituvchi xalqi qambog'ol bo'ladi deb. Va hozir 50 yoshda men qarib ketmadim deyman hamma vaqt va Umidjon Ishmuhammedov o'zlari kelib Andijonga investor bo'lib Andijonga kelib maktab ochganman. Va biznesimni 3 million dollardan kam bo'lmagan biznesingiz bor. Xususiy maktabingiz bor. Va men sizga bir narsa aytaman, har xil biznes egalari bor-da, kimdir xo'jayini, sponsori, investorlar ochib bergan, kimdir foizga ishlashadi, qator ochib tashlaydi yoki kimdir otasi ochib beradi. Bu realni qarash kerak-da bu narsaga. Lekin men aytmoqchi bo'lgan narsa shu efirda qo'rqmasdan aytaman, ya'ni ingliz tili o'qituvchisi bo'lib, oylikdan avansga yashagan inson hozir haqiqatda o'zini xususiy maktabi bor va kichkina bir apshipet firmasi bor bo'lgan insonman. Va Sherzod aka hozir chiroyli narsani aytdilar. Bizning davrida 2012 yildan biznes boshlaganman. Bizning davrida haqiqatda hozir siz ozgina yengillik dedingiz, yo'q, juda ham ko'p yengillik. Nafas bemalol oladigan yengillik. Masalan, 3 kunga ham biznesimni tashlab keta olmasdim. Hozir mana kecha yaqinda Vietnamdan keldim, 2 oy oldin Gruziya Yerevanga bordim, yana 3 oy oldin Turkiyaga. Bemalol yuribman. Nimaga? Chunki bemalol nafas olyapman. Agar biz mana shu 6-7 yillikni nima o'zgarish bo'ldi desa, tadbirkor
tadbirkor bemalol sherzatga biz nafas olyapmiz, to'g'rimi? Men ham shuni nazarda tutdim. Demak, imkoniyatlar kundan kunga ortib agar biror narsada xato bo'lsa ham, tadbirkorning o'zi aybdor. Masalan, soliq qo'mitasi kelsin, ichki ishlar kelsin, kim kelishdan qat'iy nazar, ilmi yo'q tadbirkorni haqiqatda qiynashadi. Aytaveraman, buni qo'rqmasdan. Men masalan, qaysarligim, perfeksionistligim, qo'rqmasligim, ayol kishi bo'lsam, mana shu tip-tik ko'zma-ko'z gaplashaman, kim qanaqa tekshiruvchi bo'lsa ham. Soliqdan, masalan, 44 millionni 51 milliongacha men soliq to'layman, 54 xodimimga hech qanaqa qo'rqadigan joyim yo'q va bemalol javob bera olaman. Demak, qonuniy ishlasang, imkoniyatlar soni ham senga ortib boradi. Ya'ni tadbirkorning bilimi bo'lishi kerak. Fikringizni shu yerda bo'lishga majburman, chunki bizda yana bir boshlovchimiz bor, bu sun'iy intellekt tomonidan savollar beriladi. Birgalikda tinglaymiz. Marhamat. Mikrobiznesni hamda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha O'zbekistonda qanday amaliy ishlar qilinmoqda? Moliyaviy qo'llab-quvvatlashga hukumat tomonidan qancha mablag' ajratilmoqda va tadbirkorlarga qanday imtiyozlar berilmoqda? Va sun'iy intellektning savoliga javobni biroz qisqa tanaffusdan so'ng eshitamiz. Bizda reklama. Tadbirkorlik faoliyatida amalga oshirilgan islohotlar eksportga qanday ta'sir etyapti? Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi dunyoning nechta mamlakati bilan savdo aloqalarini olib bormoqda? Ushbu savollar o'tgan vaqt davomida o'z javobini topdi. Qolaversa, sun'iy intellektning ma'lumotlari tinglanib, yurtdoshlarimizning ayni mavzu yuzasidan fikrlari eshitildi. Savdoni erkinlashtirish yo'lida investorlar uchun zarur bo'lgan bojxona bojlari qanday va necha turdagi xomashyolar uchun bekor qilindi? Renessans minbari, muhokamalar markazi. Har doimgidek jonli efirda muhokamalarimizni davom ettiramiz. Malika, bugun bozorlarimizda o'sha sarxil mevalar, poliz ekinlari kundan-kunga ortib bormoqda. Sevib yeydigan poliz ekinlaringizdan biri bu, yuqorida aytganingizdek. Tarvuz. Tarvuz. Bugun studiyamizda eksportni rivojlantirish boshqarmasi bosh mutaxassisi ham ishtirok etyapti. Bir savol bilan, oddiy savol bilan yuzlanmoqchimiz. Bugun haqiqatan ham bozorlarimizda tarvuzlarning narxi ancha tushib ketdi. Qolaversa, biz ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz, dehqonlarimiz bu poliz ekinini o'sha chorvalarga berish holatlarini ham ko'ryapmiz. Lekin ayrim davlatlarda tarvuzning narxi falon sun, dollar, yevroda qiyoslaganda. Hattoki ijtimoiy tarmoqlarda bir xitoylik sayyoh do'konlardagi tarvuzning narxini ko'rib hayratda qoldida. Mana shu tarvuz poliz ekinini chetga eksport qilish bo'yicha oddiy bir yechimlar qilindimi yoki shunchalik bizda tarvuzlar ko'p ekildimi bu yil? Marhamat. Assalomu alaykum. Taklif uchun kattakon rahmat. Albatta, yaxshi savol berdingiz. Bugungi kunda bizda ishlab chiqarilayotgan, ya'ni korxonalarimiz, tadbirkorlarimiz tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni chetga eksport qilish bo'yicha aktual savol desam ham bo'ladi, to'g'ri bo'ladi. Xo'p, eksport masalasi bo'yicha ishlab chiqaruvchi va eksportyor korxonalarga qanday imtiyozlar yaratilgan? Bugungi kunda davlatimiz tomonidan eksportchi korxonalarimizga aylanma mablag'larini to'ldirish uchun, ya'ni kredit mablag'lari, bundan tashqari ularda mahsulotlarni realizatsiya xorijiy davlatlarga realizatsiya qilish uchun xorijiy hamkorlar, bundan tashqari mahsulotlarni standartizatsiya va sertifikatsiya qilish bo'yicha yana bir tadbirkorlarimiz tomonidan juda ham ko'p ishlatiladigan bu subsidiyamiz transport xarajatlarini bir qismini qoplab berish. Ya'ni bizda mahsulot turlari bor. Shu mahsulot turlarini eksportga amalga oshirganingizda qo'shni davlatlarimizdan tashqari bo'lgan davlatlarga 50%gacha bo'lgan qismi va Yevropa ittifoqi davlatlariga eksport amalga oshirilganda 70%gacha bo'lgan qismi davlatimiz tomonidan qoplab beriladi. Albatta, bu juda ham korxonalarimizga katta imkoniyat berilgan. Misol uchun, bundan tashqari yana savdo uylari, ya'ni bilamiz, xorijda mahsulotni realizatsiya qilish uchun bir qanaqadir biz tilda aytganda bir ko'rgazma maydoncha bo'lish kerak, ya'ni xorijiy mamlakatlardan kimdir kelib O'zbekiston tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni ko'rish uchun ko'rgazma maydonchalari, savdo uylari. Albatta, bu tomoni ham o'ylangan. Agar kimda-kim qaysidir tadbirkorimiz o'zini mahsulotini xorijiy mamlakatlarga olib chiqmoqchi bo'lsalar, savdo uylari ham davlat tomonidan shu bepul tariqasida
berilishi ko'zda tutilgan. Demak, imkoniyatlardan foydalansa bo'ladi. Albatta. Rahmat sizga. Begzod, sizga yana bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Aynan shoshayotganingizda qaysi taomni iste'mol qilishni xush ko'rasiz? Shoshayotganimda tez olib kelinadigan va nima deydi, tansiq bo'lgan o'sha tez tayyor bo'luvchi taomlardan foydalanaman. Masalan, menga pizza yoqadi va poytaxtimizda ham aynan shu soha bo'yicha ish faoliyatini yurg'izayotganlar bor, tadbirkorlar bor. Soni talaygina. Xurshid aka, assalomu alaykum. Bizning Renessans minbarimizga xush kelibsiz. Rahmat. Va aynan poytaxtda hozirgi kunda juda ham ko'plab tamaddixonalaringiz bor. Brendini ta'kidlab o'tsangiz. Little Italy degan. Little Italy. Bu shu Amerikadan kelgan, New York stilida pizzeriya olib kirganmiz. O'ziga xoslik tomoni shundan iboratki, biz pitsani bo'laklab sotamiz. Birinchisi, xalqimizga, odamlarga qulay bo'lishi uchun. Ikkinchisi, ishlatadigan mahsulotlarimiz 100% GMO'siz, hech qanaqa bir konservantlarsiz va hech qanaqa bir qo'shimcha biodabavkalarsiz, haqiqiy sof mahsulotlardan foydalanamiz. Endi bozorda sizni raqobatchilaringiz ham ko'pda, qaysidir ma'noda, to'g'rimi? Bu sohaga shunchaki kirib kelmagansiz, boshda to'siqlar bo'lgan qaysidir ma'noda. Endi tadbirkor o'z faoliyatini boshlashda o'sha bor mablag'ini o'sha sohani rivojlantirishga tikadida. Xo'sh, faoliyatingiz davomida hech bo'lganmi sizdan bir pora so'raganlar yoki pul so'raganlar aynan mana shu sohaga kirib kelishingiz uchun? Yo'q, nega? Unaqa narsa bo'lmagan. Mana hozirda Toshkentda 200 dan ortiq shoxobchalar bor. Aynan shu bizning sohamizda. Va biz bu narsani juda ham qo'llab bu tarafdorimiz, sababi biz ishlagan davlatda, o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida bu soha juda ham shunchalar darajada rivojlanganki, bu yerda menimcha har bitta shtatni, har bitta shahrini o'zida bir 20 mingta tochka bo'lsa kerak. Misol uchun hozir agar oladigan bo'lsa, shu kirib kelayotgan Papa Jones, Domino's agar reklama qolmasa, ularni juda ham ko'p minglab shoxobchalari bor va raqobat bor joyda albatta biz ishonamizki, sifat bo'ladi. Va hozirgi raqobatni kuchayishi, ko'payishi bizda hozir bir trendga chiqdi-ku, maymun biznesi degan narsa. Sifatga bir tadbirkor ikkinchi tadbirkor bilan raqobatlashish uchun sifatdan voz kechilyapti va narx-navoni tushirilyapti. U hozir har xil bahonalar qilib. Ana o'sha narsa yoki hozir undan oldin aytib o'tdilar akamiz, mana tekstil sohasida o'yin qoidalari hamma uchun bir xil bo'lgandagina o'sha sifat, o'sha narsalar paydo bo'ladi, ya'ni bozor shakllanadi. Shu bozori shakllanish uchun chet eldan kirib kelayotgan hozirgi katta-katta franshiza kompaniyalarini biz tarafdorimiz, biz qaytanga xursand bo'lamiz, chunki ular o'sha naqani yaratib beradi bizga platformani va o'sha yerda bemalol faoliyat ko'rsatamiz. Lekin hech qanaqa boshqa to'siq yo'q. Va Dildora opa, sizga yuzlanmoqchiman. Soliq stavkalari haqida gaplashsak, boshqa mamlakatlar bilan bizda qanday farq bor? Demak, hozir yuqorida tadbirkorimiz aytdilar, Amerika davlatida o'zimni tadbirkorlik faoliyatimni olib borganman deb. Ular aytsalar ham bo'ladi, qanaqa soliqlarni to'laganlar Amerikada va Amerikada soliqlarni to'lash majburiyati yoki buzish, buzmaslik qanday? Ularda qiziqroq chiqadi. Juda ham zo'r savol, juda ham zo'r savol. Bilasizmi, mana Amerikada zo'r nima bor-da? Har potrebitelskiy korzina deyiladi. Ya'ni nima deydi? Iste'mol savatchasi. Ana o'sha iste'mol savatchasi har bitta shtatdan, har bitta shahardan, har bitta regionga alohida belgilanadi. Aytaylik, agar New York shahrida yashayotgan fuqaro, bizani tilda hozir NDS deymizmi, qiymat solig'i uni 14% to'lasa, aynan biz yashagan Tennessee shtatida bu 925. Qaysidir bitta shtatlarda vobshe 0% deylari ham bor. Bu nimaga qarab belgilanadi? Bumi biznesi aynan o'sha regionda rivojlanishi uchun eng zo'r turtki mana mashu bo'ladi. Sababi siz ana o'sha narsaga qarab turib biznesingizni rivojlantirasiz, o'sha tomonga intilasiz va u joyda biznes paydo bo'lgandan keyin butun davlat, Amerika shtati bu federatsiya 50 bitta shtatdan iborat. Bular hammasi baravar ko'tarish tarafdor. Tushunarli. Soliq faqatgina misol uchun aytaylik, bizda mana hozir bilamiz-ku, Toshkentda yashayotgan fuqarolar bilan uzoq chekka viloyatida yashayotgan fuqarolarimizning daromadi bir xil emas-ku, bu yaqqon narsa, to'g'rimi? Xuddi shunaqa narsani o'sha o'zini regioni bo'yicha, o'zini viloyati bo'yicha agar tashkillashtirilsa, bu osonlik yaratadi. Va bilasizmi, eng zo'r narsa nima? Hamma Toshkentga intilmaydi, hamma biznes, hamma pul bizda sentralizovan, ya'ni hamma narsa Toshkent orqali hal bo'ladi. Va holanki Samarqand o'z markazi bo'lishi kerak, Surxondaryo o'zini markazi bo'lishi kerak, har bitta region o'zi rivojlanishi kerak. Shunda
butun respublikani bemalol ko'tarsa bo'ladi. Rahmat javob uchun. Bizda mana shunday boshqa viloyatdan tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan va davlatimizning shaxsan e'tiboriga tushgan tadbirkorlik subyektlaridan biridan lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz. Ana undan keyin fikrlarni davom ettiramiz. Buxoroda joylashgan mazkur korxona O'zbekiston kiyim-kechak va poyabzal sanoatining barcha tarmoqlari uchun jinsiy kiyimlar, krossovkalar va formalar ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan yirik korxona hisoblanadi. 1999-yilda tashkil etilgan ushbu korxona rahbari Nodirjon Murodov faoliyatining dastlabki bosqichlarini eslar ekan, avtobusda uyma-uy yurib ishchilarni izlaganmiz deydi qahramonimiz. Fabrikani tashkil qilish Buxoro viloyatining eng chekka hududlarida kichkina bir sexda boshlangan, birinchi bo'lib juda ozchilik bilan u paytlarda hokimiyatlardan bir hujjatlar olishda juda qiyin jarayonlar bo'lgan. Haqiqatan boshida ishchi yig'ish uchun shaxsan rahbariyatni o'zi birgalikda avtobuslarga o'tirib ko'chalarni aylanib ishchi qidirganmiz. Bora-bora o'sha nimani kompaniyaning segmenti oshgan sari ishchilarni o'zi ishxonaga qarab, tashkilotga qarab, korporatsiyaga qarab harakat qilishni boshlagan. Korxona faoliyatida ulkan burilish sifatidagi voqea 2018-yilda prezident tashrifi hisoblanadi. Shavkat Mirziyoyevning 2018-yil 16-17 fevral kunlari Buxoro viloyatiga tashrifi chog'ida jinsiy buyumlar va poyabzal ishlab chiqarish investitsiya loyihasini amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar bergan edi. Shunga ko'ra bugungi kunda kompaniya bir nechta yirik davlatlar bilan hamkorlik qilib keladi. Xomashyoga keladigan bo'lsak, xomashyo asosiy ta'minotchimiz Xitoy davlati. Xitoydan import qilib olamiz. O'zimizning ichki bozordan ham asosiy xomashyolarni olamiz. Mudofa vazirligi harbiy kiyim-kechaklari, ichki ishlar va boshqa davlat tashkilotlari bilan hamkorlikda ishlaymiz. Rossiyani juda ko'p bozorlarini ta'minlab beramiz. Undan tashqari Belarusiyani hozir harbiy kiyim-kechaklari bo'yicha, maxsus kiyimlari bo'yicha shartnomamiz bor. Hozirgi vaqtda bozorlarda mashhur bo'lgan kompaniyaning tarixi 23 yildan ko'proq vaqtga to'g'ri keladi. Korxona O'zbekiston, Turkiya va O'zbekiston, Rossiya qo'shma korxonalari negizida faoliyat yuritib kelmoqda. Demak, 23 yillik tarixga ega tadbirkor faoliyati bilan tanishdik. Albatta, sohani boshlab olish oson bo'lmaganiga ham guvoh bo'ldik. Xuddi shunday. Nilufar opa, juda ham ko'pchilik insonlardan eshitamiz, farzandlarini xususiy maktabga ta'lim olishlari uchun olib borganda uning qimmatligini ta'kidlashadi. Kimgadir narx-navosi yoqsa, kimgadir yoqmaydi. Va aynan xususiy maktablarning narx-navosi qanday mezonlarga asosan belgilanadi? Sizning maktabingizda narx-navo qanday? Ota-onalar ko'p bu savolni ko'tarishadi. Nimaga qimmat, nima uchun buncha ko'p pul to'lashimiz kerak? Lekin har doim savol beraman. Nega masalan restoranga kirganingizda pulingizga qarab restoranni tanlaysiz? Oshxona yoki bistro ovqatlanish joylari yoki kiyim kiymoqchi bo'lsangiz, agar pulingiz ko'p bo'lsa butik magazinlarga borasiz, agar pulingiz kam bo'lsa ipodromga yoki bir arzonroq joyga borasiz-da. Lekin maktabga kelganda xususiy ta'limga yoki bir ilm olishga farzandlarga investitsiya kiritish bo'yicha bo'lsa, ota-onalar negadir qimmat deyishadi. Masalan, meni o'zimni oladigan bo'lsak, xususiy maktablar umri 9 oylik. Ya'ni biz faqat 9 oyga ota-onalardan pul olamiz. Qolgan 3 oyda rus tilida vyzhivaniye deydi qo'shtirnoqda. Ya'ni biz pul topmaymiz. Kichik bir kurslar tashkil qilmasak, lagerlar tashkil qilmasak, unaqada pul topilmaydi. Shuning uchun ota-onalardan 9 oyga olinadigan pul butun bir yil 12 oyga bo'linadi va ana shu pulni keltirib chiqariladi. Lekin siz aytayotgan narsa nima uchun biz to'laymiz? Ota-onalar aytayotgani oylik ish haqi, soliqlarimiz, o'zimizni ishchidan va firmadan to'langan soliqlarimiz, undan tashqari programmalar sotib olamiz, sayohatlarimiz uchun pul to'lanadi. Undan tashqari eng katta narsa biz ekspertlarni chaqiramiz. Ekspertlarni o'ziga ham to'g'ri davlatimiz ozgina yengillik kiritdi, ekspertlarni o'zini litsenziyasiga pul to'lansa-da, firmalar hozir pul to'lamayapti, lekin bu ham juda katta bir mablag'ni keltirib chiqaradi. Va eng asosiysi berilayotgan bilimning ham qiymati shunga yaracha qimmat. Vaqt kelsa, ota-onalar aytishadiki, nima uchun institutdan qimmat. Lekin vaholanki, bolaga investitsiya kiritish ta'limda eng katta bir debochasi desak ham bo'ladi. Ya'ni bog'cha va maktab. Bog'cha va maktabda juda ham katta bir ilm berish kerak. Bu uchun bizda yo'nalishlarimiz uchun har biriga pul to'lanadi. Rahmat sizga javob uchun.
Marhamat, qo'shimcha qilmoqchi. Bitta qo'shimcha qilsam bo'ladimi? Xolis ekinlari bo'yicha. Kam qoldi juda. So'radingiz, 2 minutlik qo'shimcha qisqa. Amerika Qo'shma Shtatlarida fermerlar soni 4% aholi shu bilan shug'ullanadi. Aynan bizani o'zimizni ham fermerskiy xo'jaligimiz bor, Baytqo'rg'onda, Qibray tumanida va shu sohaga biz urildik, kelib bilasizmi, bizda nima yetishmayapti? MyGov saytida fermerlarimiz uchun bitta sayt ochilishi kerak. Har bitta fermer ekmoqchi bo'lgan mahsulotini statistikasini aytib, u tarvuz ekmoqchi, u kirgizadi. Men mana shu gektarga mana shuncha tarvuz ekaman deydi. Uni bir muddati bo'ladi. Aytib, yil boshida fevral oyidan mart oyigacha kirgizilsin deyiladi. O'shanga qarab turib aytsaki, bu qo'shnisi 10 gektar tarvuz ekyapti. Bunisi 10 gektar ekyaptimi? Bu tarvuz ekmaydi, o'sha qovun ekadi. Boshqacha boshqa narsa bo'ladi. Shu bilan ichkaridagi talab va taklifdan kelib chiqib, ishlab chiqarish resurslarini o'rgangandan keyin bu soha Menimcha sizning taklifingiz har bir tadbirkor uchun ham qiziq qolaversa, bu yerdagi mutasaddilar ham bu narsaga diqqat qaratadi degan. Albatta. Vaqtingizni ayamasdan bizning jonli efirimizga tashrif buyurganingiz uchun rahmat va albatta qonun doirasida ish faoliyatini olib boradigan tadbirkorlarimiz ko'payishini tilab qolamiz. Va eng asosiysi, bugun yurtimizda tadbirkorlar faoliyatiga keng imkoniyat yaratib berilayotgan ekan, undan unumli va qonun jihatidan to'g'ri foydalansa, menimcha maqsadga muvofiq va yaxshi natijalarga erishish imkoniyati bor. Renesans minbari sizning ham minbaringiz. Dushanbadan jumagacha soat 20:00 da jonli efirda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Omon bo'ling.